Xo'p, mana 2 metrlik морозилка mizni Jizzaxga jo'natyapmiz. Xo'p, uzunligi eniga 2 metr bo'ladi. Xo'p, bunaqasiga 85 bo'ladi. 80 mi, 85 bo'ladi. Xo'p, ichida diodlar yonadi, -30 gacha ishlaydi. Ko'rsatib turadi, sensorlik. Ichki ko'rinishlari mana 700 litrlik bo'ladi, 7 ta setkasi bo'ladi. Ikkita jo'natyapmiz mana. Kimga shunaqa морозилка kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Mana ikkinchisi, ikkita jo'natyapmiz, xudo xohlasa. -30 gacha ishlaydi. Xo'p, qora, sariq, мокрый rangi bor edi. Xudo xohlasa, mana sarig'idan qoldi 3-4 ta. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Qilib beramiz, xudo xohlasa.